Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan tibbiyot psixologiyasi fanidan shifokor, bemor va bemor-kasallik munosabatlarining deontologik jihatlarini ko'rib chiqamiz. Rejamizda ko'rib turganingizdek, davolashdagi psixologik ta'sir, salomatlik tushunchasi, kasallik tushunchasi va kasallikning ichki manzaralari, kasallikka psixologik reaksiyasi, shaxs tipining kasallik reaksiyasi, vrach va bemorning o'zaro munosabatlarini ko'rib chiqamiz. Sizlarda savol tug'ilishi mumkin: etika deontologiya deganda tibbiyot psixologiyasidan nima tushunasiz va empatiya bu nima, Yonis sindromi deganda nimani tushunasiz? Tibbiy etika va deontologiya, ya'ni axloqiy me'yoriy prinsiplar to'plami hisoblanadi. Tibbiy deontologiya bu tibbiy odob axloq tamoyillari asosida shifokor uchun odob axloq qoidalarini ishlab chiqadigan, ya'ni yunoncha deon, ya'ni zarur, logos, ya'ni so'z, fan shifokorning kasbiy burchi hisoblanadi. Salomatlik bugungi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti to'liq salomatlik, ya'ni aqliy va ijtimoiy farovonlik, nafaqat nuqsonlarning yo'qligi, salomatlikning ichki holatini baholashdi. Salomatlik holati va farovonlik tushunchalarini farqlash kerak. Salomatligini holati bu tibbiy ko'rikka ko'ra tanadagi haqiqiy holat. Farovonlik bu odamning ahvoliga subyektiv munosabati. Bu har doim ham sog'liqni obyektiv holatini aks ettirmaydi. Sog'lom odam sog'lig'i uchun xavf omillari yo'q bo'lishi kerak. Tashqi ta'sirlarga adekvat reaksiya bo'lishi kerak. Yaxshi ijtimoiy moslashuv bo'lishi kerak. O'zini munosabatini to'g'ri baholay bilish kerak. Barqaror jismoniy va aqliy rivojlanish normal bo'lishi kerak. Maqsadlarga erishish uchun o'rta va yuqori motivatsiyaga ega bo'lishi kerak. Ijtimoiy turmush sharoitida kamchiliklar bo'lmasligi kerak. Tananing barcha tizimlarining ishlashining sinxron, ya'ni doimiy ko'rsatkichlari normal holatda bo'lishi kerak. Tananing yuqori zaxira hajmi bo'lishi kerak va yaxshi jismoniy va aqliy rivojlangan bo'lishi kerak. Endi ruhiy salomatlikka keladigan bo'lsak, ruhiy salomatlik mezonlari moslashuv. Bu insonning tanasining, ya'ni funksiyalari bilan ongli ravishda bog'lanish va aqliy jarayonlarni tartibga solish qobiliyati hisoblanadi. Ijtimoiylashtirish bu boshqa odamga javob berish qobiliyati. O'zi bilan tengdosh, boshqalar bilan munosabatlarda normalarning mavjudligini va boshqa odamlarga nisbatan qaramlikni tan olish. Individuallashtirish bu insonning o'ziga bo'lgan munosabati hisoblanadi. Sog'liqni ichki ko'rinishi, ya'ni bunda o'z-o'zini anglash yotadi birinchi o'rin, natijasida shakllanadigan o'zini bilishning barqaror surati hisoblanadi. Kasallikning ichki ko'rinishi uch tomoni bor, ya'ni birinchisi kognitiv, emotsional holat hisoblanadi va xulq-atvor hisoblanadi. Demak, kognitiv bu o'zining sog'lig'ini saqlashning eng yaxshi usullari haqida fikrlar, xulosalar yuritish hisoblanadi. Ya'ni bunda emotsional holatdan farqi, sog'lom odamning hissiy holatini tashkil etuvchi sezgilar majmuasi bilan bog'liq bo'lgan sog'lom fikrlash tajribasiga ega bo'lish kerak emotsional holatda. Xulq-atvor o'zini sog'lig'ini asrashga va ehtiyot qilishga qaratilgan aniq harakatlar majmui hisoblanadi. Kasallik bu atrof muhit omillarining zararli ta'siriga, organizmning murakkab, ya'ni umumiy reaksiyasiga, kasallik tananing doimiy o'zgaruvchan atrof muhit sharoitlariga, moslashuvchanligini pasayishiga va nogironlikni cheklashga olib keladi. Moslashuv buzilishlari namoyon bo'ladi, ya'ni funksional bo'lishi mumkin, organik kasallik, kasallik belgilari bo'lishi mumkin. Kasallik uchun ingliz tilida ikki xil atama mavjud, ya'ni disease, ya'ni obyektiv anatomik va fiziologik o'zgarishlar. Illness bor, illness. Har bir inson uchun o'ziga xos bo'lgan kasallikning subyektiv shaxsiy jihatlari hisoblanadi.
kasallikning ichki manzarasi nima? Bu holatni ko'p talabalarimiz tushunmaydi. O'shaning uchun bu narsa tibbiyot psixologiyasidan tashqari hamma soha egalariga tegishli hisoblanadi. Kasallikni ichki ko'rinishmi, bemorning o'z kasalligiga bo'lgan munosabati? Luria ma'lumotlariga ko'ra, bemorning kasalligini subyektiv idrok qilish, kasallik tashxisini intellektual talqin qilish, uning og'irligi va prognozini kognitiv baholash va shu asnosida hissiy va xulq-atvorini shakllantirish kerak bo'ladi. Kasallikning ichki manzarasining tuzilishiga keladigan bo'lsak, Nikolayeva bo'yicha tarkibiy qismlarga nimalar kiradi? Turli xil hissiy holatlarga javob reaksiyasi, ta'sirlarni sezish darajasi, kasallik tufayli xatti-harakatlar va turmush tarzidagi motivatsion o'zgarishlar, intellektuallik, ya'ni bemorning kasallik haqida bilimlari, uning sabablari, mumkin bo'lgan oqibatlari haqidagi fikrlari, bular Nikolayeva bo'yicha ko'rsatib o'tilgan. Kasallikning psixologik javob reaksiyasi, kasallikning obyektiv jiddiyligi muhim va kasallikning subyektiv jiddiyligi muhim. Kasallik psixologik javob reaksiyasida ikkita narsa o'shaning uchun yotadi. Ya'ni kasallik psixologik javob reaksiyasida nima? Jins muhim, yosh muhim, mutaxassislik muhim. Insonning temperamenti 4 ta tip bo'yicha, insonning xarakteri va shaxsiyati bu psixologik javob reaksiyasida katta o'rin tutadi. Bemorlarning kasallikka bo'lgan psixologik xulq-atvor reaksiyalariga kesadigan bo'lsak, yetarli baholash. Anazagnaziya, gipernazagnaziya, giponazagnaziya, simulyatsiya, dissimulyatsiya, agravatsiya bular kasallikka bo'lgan psixologik xulq-atvor reaksiyalarda muhim hisoblanadi. Endi javob reaksiyasi, yetarli reaksiya bu bemorning obyektiv holatiga mos keladi. Bemorning kasallik faktini tan olgan va uning holatining og'irligini to'g'ri baholagan qobiliyati, unga qarshi kurashishga safarbar etiladi. Biparvo reaksiyasi. Bunda gipognoziya deyiladi, bemorning kasallikning og'irligini kam baholaydi bemor. Nazofobik reaksiya bor, bunda gipernoza, ya'ni bemor kasallik qo'rquvlari bo'rtib chiqqanligini tushunsa, ammo u qo'rquvni yengib o'tolmasa, bu gipernoziya hisoblanadi. Rad etadigan reaksiya, bemor kasallik faktini e'tiborsiz qoldiradi. Kasallik alomatlaridan bexabar, bemor o'z kasalligini nafaqat atrofdagi odamlardan, balki o'zidan ham yashiradi. Kasallikning aniq belgilari bo'lsa, u o'zini sog'lom deb ta'kidlaydi. Tibbiy yordamga muhtoj emas va shifokorlarni ko'rishni rad etadi. Bemorning kasallikka munosabati ipoxondriyak reaksiya deymiz va nazofil reaksiya deymiz. İpohondriyak reaksiyada bemor kasallikka uchraydi, bemor kasallikka chalinadi. Nazofil reaksiyada bemor kasallikdan uni o'z vazifalaridan xalos etishdan mamnun hisoblanadi. Endi utilitarniya reaksiya degan narsa bor, bemor kasallikdan moddiy yoki ma'naviy foyda kutadi. Simulyatsiya, ya'ni bemor ataylab u hozirgi paytda azoblanmagan kasallik alomatlarini ko'rsatmoqda. Simulyatsiya kasallik odamga biron bir foyda keltiradigan holatlarda kuzatiladigan holat hisoblanadi. Harbiy xizmatni bajarish zaruriyatini yo'q qiladi, nogironlik guruhini olishga imkon beradi va hokazo. Dissimulyatsiya kasal ekanligini anglagan bemor kasallik alomatlarini ataylab yashiradi va ularni yashirin uchun katta kuch sarflaydi. U o'zining kasbiy, oilaviy, ijtimoiy vazifalarini bir xil hajmda bajarishda davom etadi. Agravatsiya kasallik belgilari yoki alomatlarining bo'rttirish. Bemor tomonidan ma'lum bir kasallik holatini og'irlashtirib ko'rsatish, kasallikning og'irlashish paytida bemorlar mavjud bo'lgan
kasallik yok, kasallik holatini avvalgidan ko'ra, ya'ni jiddiyroq va xavfli holatga keltirishga harakat qilishadi. Kasallik bunday bemorlar tomonidan namoyishkorona, ya'ni isterik maqsadda qo'llaniladi yo e'tiborni jalb qiladi. Hamdardlikni uyg'otish, har qanday foyda olish uchun boshqalarning his-tuyg'ulari uchun. Shifokor bemorning o'zaro munosabati transfer va antitransfer hisoblanadi. Bemorning shifokorga bo'lgan munosabat uning boshqa shifokorlar bilan bo'lgan tajribasi va unga bo'lgan munosabat bilan bog'liq. Antitransfer bor, bu shifokor tomonidan boshqa bemorlar bilan hissiy munosabatlarning oldingi tajribasiga aktuallashtirish hisoblanadi. Bu yerda bitta narsani aytib o'tish kerak, hozirgi kunda ko'pgina shifokorlar uchun bemor bilan yaxshi aloqa o'rnatish juda muhim hisoblanadi. Shifokor va bemor o'rtasidagi ya'ni mustahkam munosabatlar bemorning kasalligi to'g'risida tez-tez sifatli ma'lumotga ega bo'lishiga va bemor va ularning oilalariga tibbiy yordamni yaxshilashga olib keladi. Bemor o'z vrachining malakasiga ishonishi kerak bo'ladi va ular unga ishonishi mumkinligini his qilish kerak. Ko'pgina shifokorlar uchun bemor bilan yaxshi aloqa o'rnatish juda muhim hisoblanadi. Tibbiyot psixologiyasi, oilaviy tibbiyot kabi ba'zi tibbiy mutaxassislar bemorlarga juda aloqada bo'lgan patologiya yoki radiologiya kabi shifokor bemor munosabatlarga ko'proq e'tibor berishadi. To'g'ri, diagnostika muhim rol o'ynaydi. Bemor bilan shifokor o'rtasidagi munosabatlarning sifati ikki tomon uchun ham muhim hisoblanadi. Ana shu ushbu munosabatlarni rivojlantirishda shifokor va bemorning kasallik, hayot va haqidagi nuqtai nazarlari muhim bo'ladi. Ya'ni bu narsa juda katta rol o'ynaydi. Shifokor va bemor o'rtasidagi mustahkam munosabatlar bemorning kasalligi haqida tez-tez va sifatli ma'lumotga ega bo'lishga, bemorga ularning oilalariga tibbiy yordamni tez-tez ko'rsatish bo'ladi. Bemorlar bilan muloqot qilishning etik va deontolog taktikasi, ya'ni yuqorida aytib o'tdik, bemorning nimasini hisobga olishimiz kerak, ularning yoshini, ya'ni shaxsiy xususiyatlarini va kasallikning xususiyatlarini hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bolalarda masalan hissiy jihatdan iliq munosabatda bo'lish kerak. Kasallikdan chalg'itish, tinch o'yinlarni tashkil qilib berish, o'qishga tashkil qilish, ishontirish bilan proseduralar o'tkazish kerak bo'ladi. O'spirinlar bilan nima holatda o'tkazish mumkin? Bunda yoshga bog'liq psixologik xususiyatlarni hisobga olgan holda, ya'ni aloqa, balog'atga yetishni da'vo qilish, ichki zaiflik bilan mardlik, kasallikning beparvosi, xavf omillari va boshqalarni mustaqil istagiga tayanch o'sib ulg'ayish kerak bo'ladi. Kattalarda qanaqa olib boriladi desa, bemorning shaxsini, individual xususiyatlarini, kasallikka bo'lgan munosabatini, tibbiyot xodimlari uning tibbiyot xodimlari bilan o'zaro munosabatini bilish va shu asosda mehnat va ijtimoiy reabilitatsiya, ya'ni ga tayanish, ya'ni taktikasini kasallikning ichki ko'rinishiga qarab noo'rin so'zlamalarni tuzatishga psixoterapiya asosida tanlash kerak. Ya'ni xavotirli, shubhali bemorlarda bilan ko'proq ishlashga to'g'ri keladi. Endi keksa va keksa yoshdagilar bilan qanday holatda olib boriladi desangiz, bemorning o'ziga xosligi va ehtiyojini ayniqsa oila uchun hisobga olib borish kerak. Buyruq ohangi va manevatsiz hurmatsizlikda bo'lmash kerak. Taktik nozik munosabatni ta'kidlash, vosita faoliyatiga yo'naltirish, tiklanish uchun unga motivatsiya berib turish shart bo'ladi. Bemor va hamkasblar bilan muloqotda mana qanaqa olib boriladi desangiz, ularning fe'l-atvor, ya'ni yuqorida aytdik, temperament, ya'ni xolerik, melanxolik, flegmatik, sangvinik, shuningdek xarakter xususiyatlarini dominant, ya'ni dominant emas, qattiq, haddan tashqari introversiya hisobga olish kerak bo'ladi. Agar bemorni kasalxonaga joylashtirish, uyga tashrif buyurish, boshqalarni qo'llasak, uning qarindoshlari, hamkasblari bilan muloqotda hisobga olinadi. Keyin qulay
psixolog muhitini yaratish kerak bo'ladi. Nizoli vaziyatlarning oldini olishga qaratiladi. Tibbiy psixolog va tibbiyot xodimining umumiy faoliyati psixolog tuzatishlar ta'minlanishi kerak bo'ladi. Shifokor va bemor o'rtasidagi munosabatlarning siyosiy munosabatlarning bir turi sifatida ko'rib chiqish mumkin bo'ladi. Bemorning ma'lumotlarga kirishini cheklab, shifokor shu bilan qarorlar qabul qilish huquqini saqlab qoladi. Bugungi kunda texnologiya, ya'ni internet tarmoqlari rivojlangan hisobiga bemorlar juda o'ziga noto'g'ri ma'lumotlar olib turib, ularda qo'rquv xavotirlar kuchayib boradi. Mana yurtimiz umuman dunyoda hukm surayotgan COVID-19 mas bilan kurash borilyapti. Bunda bemorlar mana shahar va periferiyani hisobga oladigan bo'lsak, ya'ni markazda texnologiya, internet rivojlanganda bularda qo'rquv xavotir kuchi hisobiga, bularda panik buzilishlar ko'p, stress holatlar ko'p bo'lyapti. Ehtimol bu taxminlar haqiqiy asosga egadir, hech bo'lmaganda bunda shifokor bemorga barcha ma'lumotlarni aytib bermasdan u bilan davolanish tafsilotlarini muhokama qilish zaruriyatdan xalos bo'ladi. Va bundan tashqari professional jangari, ya'ni kamroq hissiyotga berishga imkon berish kerak, uning xatolari darhol shunda sezilmaydi deb o'ylayman. Endi o'zaro munosabatlari aloqa yo'nalish fazasi bor. Akrementar davri hisoblanadi, 4 bosqich, ya'ni so'zlash bosqichi hisoblanadi. Bu bosqichlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, texnik, ya'ni ushbu modelda bemor ta'mirlanishi kerak bo'lgan noto'g'ri mexanizmdir. Bemorning shaxsiyati hisobga olinmaydi. Shartnoma shifokor va bemor o'rtasidagi munosabat bir-birining huquqlarini o'zaro hurmat qilish to'g'risida ochiq aytilmagan. Ba'zi holatlarda, ya'ni protsessual va qonuniy ravishda bajarilgan bitimga asoslanadi. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek empatik direktiv bo'lgan hamda emotsional neutral direktiv bo'lmagan holatlar bor. Empatik bemorning muammolarini chuqur anglash va his qilish hisoblanadi. Shifokor direktiv bo'lganda nima bo'ladi? Shifokor bemor bilan professional masalalarni muhokama qilishga moyil emas. Direktiv bo'lmaganda bu yetakchilik, ya'ni yo'nalishiga nisbatan emas, balki sheriklik yo'nalishini o'z ichiga oladi. Davolashga texnokratik yondashish kabi fazilatlarni o'z ichiga oladi, emotsional neutral holatida oladi. Davolash sifatiga o'zaro ta'sir qiluvchi omillar, bular tibbiy muassasasining umumiy muhiti va uning barcha xodimlarining xulq-atvori kiradi. Tibbiy xodim psixolog va bemorning o'zaro munosabatlari jarayonida bir-birini idrok etish va tushunish muhim rol o'ynaydi. Bu jarayonlarga avvalo psixologik munosabat ta'sir qiladi. Insonni idrok qilishga bo'lgan munosabatning 3 turi mavjud: ijobiy, salbiy va yetarli. Davolash sifatida o'zaro ta'sir qiluvchi omillar bor. Munosabatlarning ishonchlilik xususiyati: shifokor agar inson o'zini barkamol, xotirjam va o'ziga ishongan bo'lsa, mag'rur bo'lmasa va uning fe'l-atvor tezkor, qat'iyatli bo'lsa, insonning ishtiroki va psixologik xususiyatlari bilan mijozning ishonchini qozonadi. Bemorlarda menga shifokor yordam berishni xohlamayapti degan taassurot qoldirish kerak emas. Shifokor juda muhim ish bilan mashg'ul bo'lish mumkinligiga qaramasdan, odamlar o'rtasidagi odatiy aloqada bo'lgan barcha oddiy normalarga rioya qilinadigan darajada o'zini nazorat qilishi shart bo'ladi. Ideal bemor qachon aytamiz? Shifokor uchun ideal bemor quyidagi xususiyatlarga ega bo'ladi. Ya'ni tibbiy bilim darajasiga pastroq bo'lishi, davolayotgan shifokorning kuchli va mahoratiga ishonish va shubha yo'qligi, ortiqcha savollarsiz topshiriqlarni bajarish kerak bo'ladi. Shikoyat va muammolarni qisqa va lo'nda bildirish kerak bo'ladi. Ipoxondriyaning yo'qligi bu ideal bemor hisoblanadi. Eslatma sifatida aytamanki, bemor shifokor uchun nafaqat tashxislash va davolash obyekti, balki murakkab psixologik subyekt hamdir. E'tiboringiz uchun rahmat. Virasayev shunday deydi:
Shifokor juda katta iste'dodga ega bo'lishi va eng yaxshi taassurotlarni yozib olishga qodir va bemorning ruhini bo'ysundirish qobiliyatiga ega bo'lmasa, bularning barchasi samarasiz qoladi degan edi.